Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli dehqonlar, bog'bonlar, mirishkorlar. Bugun biz Oltiariq tumani Chinortagi MFE hamda o'sha Husanboy G'ofurov uzum saqlash bo'yicha Oltiariqimizda eng mirishkor dehqonlarimizdan bo'lgan Husanboy hoji akamizni o'g'illari Husanboy akamiz bilan suhbatlashamiz. Hozir ko'rib turgan joyimiz bu Husayni deb nomlanadigan uzumlarimiz bog'lari, hammasi Husayni uzum bu. Bu bilasizlar Husanboy G'ofurov hoji akamiz Oltiariqda uzum saqlash bo'yicha liderlarimizdan biri. Aynan mana shu Husayni uzumlarimiz ham o'sha saqlash uchun tayyorgarlik ko'rilayotgan turgan uzumlarimizdan. Ko'p bog'bonlarimiz bilan gaplashamiz, uzum yetishtirish bo'yicha o'zidan kelib chiqib, o'zini malakasida aqli yetganicha gapirib beradi. Husanboy akamiz bilan bugun xudo xolasa uzumlarimizni saqlash uchun nima sharoitlarda uzumlarga parvarish qilishligi haqida ham batafsil to'xtalib o'tamiz. Hozirda bu uzumlarimiz ko'rib turibsizlar, qog'ozlangan, juda chiroyli, o't-o'lanlar, juda priroda, dahshat holatda turibdi. O'zimiz ham maza qilib bir mana kuzatib o'tiribmiz. Sizlarga ham video davomida mana shunaqangi bir atmosferani sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. Videolardan albatta yiroqlashmanglar. Like'larni bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman. Aziz obunachilar, mana bog'imizni ko'rib turibsizlar, nihoyatda bir go'zal holatda hozir Husanboy akamiz bilan suhbatlashib o'tamiz. Assalomu alaykum sanaga. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi aka? Dehqonchiliklarga, bog'dorchiliklarga baraka bersin. Rahmat, umringizga baraka bersin. Xush kelibsiz umidjon. Mana hozir salqinda ish qilyapti turgan paytda mani o'yingiz kelib qoldi. Albatta, hozir anomal issiq, hamma yoqda yorishyapti. Hozir sal bugun havo yaxshi. Bulutli bo'ladi. Bulutli havo bo'ldi, endi ish qilsa bo'laveradigan. Mana hozir ish qilyotgan joyimizda o'zingiz keldingiz. Avvalambor xush kelibsiz. Salomat bo'ling. Obunachilaringizga, barchalarining xonadonlarida yaxshi kunlar, yaxshi to'ylar bo'lsin. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Salomat. Sonaga sizni hozir bilishimiz bo'yicha avvalambor sizni tanishtirib o'tishimiz kerak. Nechinchi avlodsiz uzumchilik, bog'dorchilik bo'yicha? Men hozir uzumchilik bo'yicha 5-chi avlodman. 5-chi avlod. 5-chi dadamiz 4-chi avlod, biz 5-chi avlodmiz. Aynan o'sha uzum saqlash bo'yicha menimcha. Uzum saqlash, uzum yetishtirish bo'yicha 5-chi avlodmiz. Hozir hoji akam, ya'ni dadangizlar Husanboy akam Oltiariqimizda eng uzumlarni uzoqroq muddatgacha ushlab turish xususiyatiga ega dehqonlarimizdan, bog'bonlarimizdan. Ya'ni o'tgan yili mana o'tgan yil emas, bu yil mart yo aprel oylarida ham sizlarda uzum bor edi. Hozir anaqa qiladigan bo'lsangiz, hozir ham bor. Ha, hozir ham bor. O'sha o'tgan yilgi uzilgan qora kelin barmoqdan bor hozir. Azginasini olib kelmagan ekanmiz shu ko'rsatgani. Ha, endi bu yerga kelishingizni bilmabmiz-da, kelishingizni bilganimizda olib chiqardik. Qani, mayli mayli. Agar imkon bo'lsa kadrga qo'shib ketaveramiz bu narsani obunachilarimizga ko'rsatish uchun. Endi Husan aka, bugungi hozir mana ko'p dehqonlarimiz mana shunaqangi shu oktyabr, noyabrlarga o'tib sotish uchun uzum yetishtirishadi. Sizda faqat uzumlarni saqlash uchun yetishtiriladi. Buni ikkalasini ham o'ziga yarasha yo'nalishi farqi borda. Sizda mana shu uzum saqlash uchun yetishtirilayotgan uzumlarimizni holatlari hamda bunga nimalar e'tibor qaratish kerak, shular haqida gaplashsak. Endi avvalo o'sha novda qo'yishda erta bahorda o'sha novdalarni yaxshi qo'yib, yaxshi yetilgan yaxshi novdalarni qo'yilardi. Keyin unga qarab turib o'sha 5ta 6ta barkli bo'lganda o'sha ishlovlar beriladi, dorilar sepiladi, o'ydim, mildim, chang, sho'r kasalliklarga qarshi o'sha dorilarni sepib turiladi. O'sha dorilarni muddati bilsangiz 15 kun. Havo yaxshi keladigan bo'lsa, o'sha havoga qarab turib, rosa o'sha 15 kun bo'ldi deb qarab qolmaslik kerak. Hali orada havo salqin kelib, yog'ingarchilik bo'ladigan bo'lsa 12 kun. Shunga e'tibor berish kerak. Muddati 2 kun, 3 kun qisqaradi. Ana shuning uchun o'sha 12 kun havo yaxshi keladigan bo'lsa 15-20 kungacha cho'zilishi mumkin. Ha, demak, sepilib turgan dorilarimiz, vitaminlarimizni muddati ob-havoga qarab, ob-havoga qarab keyin o'sha sepgan kunini eslab qolish kerak. Eslab qolib o'sha muddat kelganda ishlovlarni berib, o'sha dorilarni sepib turilsa, o'sha o'ydim, mildu kasalliklar tushmay chiroyli yaxshi bo'ladi. Endi hozir biologiski dorilar chiqyapti. Xudo xolasa mana shu qo'lni masalan birdaniga emas, u bosqichma bosqich sekin sekin belagichskiy dorilarga xudo xolisa o'tiladi. O'tib boriladi. O'tib boriladi. Hozir ko'pchilik dehqonlar kommentariyalarda aytib o'tishadi, uzumlarim yorilib ketyapti yoki uzumlarim chirib ketyapti, arilarga yem bo'lib ketyapti deylar. Endi asosan men juda ko'p videolarimda aytganman, ari asosan chirik uzumni hidiga keladi. Shunaqa. Chirasi oqqan uzumga keladi. Lekin
Ari to'g'ridan to'g'ri yangi holatda turgan uzumni kelib tishlab yaralamaydi-da bu. Shunisi bor. Ari ko'proq o'sha bilsangiz o'sha nomiga hali ozgina ochilib yorilib Ha, qolgan o'shanaqa. yoki chumchuq tayganda ko'proq hali ichini ko'ylashga nimasi bor. O'sha ko'proq o'sha chumchuq tayganlarni ko'proq yeydi arilar. Endi hozir mana shu obunachilarimiz, ana shu uzumlarim yorilib ketyapti degan obunachilarimizga qanday maslahatlar? Endi yorilib ketishdi. Bunaqa maslahat mana u narsadan deyolmaymiz. Yorilishdi 4 xil 5 xil nimasi borda. Unaqasi bor. Agar imkon bo'lsa o'sha 4 va 5 xilni ham aytib o'tsangizda, bular o'zlariga kerakligini olaveradi. Endi bu misol hali suvdan bo'lishi mümkün. Misol uzumlarni bilsangiz, mana novdalar, barglar tegib turib hali chaqa bo'ladi. O'sha chaqadan ham yorilishi mümkün. Keyin o'ydim kasal, chang kasalligi tushsa, chang kasallikdan ham yorilishi mümkün. Yana boshqa nimalari borda buni? Hozir mana bog'ingizda ko'rib turibman, bog'imizni tagi qismida o't o'lanlar anchagina o'sgan. Buni qanday foydasi bor? Endi bu o'tlarimizdan hali ko'pchiligi o'tsa qana bo'ladi, o't o'tsa bo'lmaydi deyishadi. Endi bizni o'zimizni tajribamizdan kelib chiqib, bu o'tlar ko'proq namlikni yaxshi ushlab turadi. Namlik ushlab turadi, shuning uchun biz o'tlarga ham ko'p ham aynaqa qilmaymiz. O't o'siladi, keyin birinchisi namda ushlaydigan bo'lsa, keyin mol qo'ylarimizga ham yem bu. Demak, bu uzumga foydasi bor. Uzumga foydasi bor, o'sha namlikni uzoq ushlab turishga foydasi bor. Endi Husanboy aka, mana siz bilan endi asosan uzum saqlash bo'yicha yetishtirilayotgan uzumlarim haqida gaplashamiz. Qaysi oylarga cho'r bu tokda turadiki, qachon olib kiramiz buni saqlashga? Endi hozir buni havoni yaxshi kelishiga qarab, o'sha havo temperatura sal pastlaganda o'sha sentyabr oyini oxiri, oktyabr oyini boshi. Asosan o'sha oktyabrda birinchisi, ikkinchilaridan boshlab uziladi. Uzib olib kirishni boshlaydi. Uzib o'sha olib kirishni boshlaydi omborxonalarga. Endi hozir mana shu joyda misol uchun 100% uzumni hisoblagan bo'lsak, necha foizini saqlash uchun olib kiriladi? Ya'ni bu yerda endi o'sha saqlash sharoitiga to'g'ri kelmaydigan uzumlar ham bo'lishi mumkin-da. Shunaqa, endi biz hozir bularni iloji boricha hammasini olib kirishga harakat qilamiz. Bularni olib kirib o'sha birinchi sort, ikkinchi sort qilib, sortma sort qilib omborxonalarga olib kiriladi. Keyin o'sha sotish paytida ham o'sha sortma sort qilib, har xil narx qo'yib turib sotib boriladi. O'tgan yil hisobida gaplashamiz endi. Husan aka, siz bilan o'tgan yil o'sha olib kirib turgan paytimiz, ya'ni saqlash uchun olib kirilib turgan paytda narx-navolarimiz qanday bo'ldi? Endi Allohga shukur, yaxshi. O'sha paytdagisini aytaylik, aynan mana shu Husayn uzumi. Misol uchun men o'zimni bog'imda 7000, 6000 atrofida sotdim. Aynan o'sha sentyabr, oktyabr oyida. Sentyabr, oktyabr oyida. Endi bu uzumni bir yil bunaqa narx sotaman deya olmaymiz. Endi buni bozor ko'rsatadi. Avvalo yaxshi ana bo'lsin. Bu misol o'sha 7000lik uzum, misol o'sha qish paytiga kelib, bozorda anaqasiga qarab turib 10000, 15000 sifatli yaxshi saqlab o'sha orqaga bahor oyiga borgan sari narxlarimiz ko'tarilib boraveradi. Yil meni xabarim bo'lishicha ana shu bahor oyiga chiqqan uzumlarimiz 200 ming so'm atrofigacha sotildi. Ha, baklashka uzumlarimiz shunaqa narxlarda sotildi. Endi u sotilgani umumjon bilsangiz, hali bitta bog'dagini 200 ming sotilibdi deya olmaymiz-da. Buni misol balki 10 kilo sotilgan bo'lishi mumkin, 30 kilo sotilgan bo'lishi mumkin. Krupniyda emas lekin. Ha, krupniyda emas. U endi o'sha o'zingiz bilasiz, zarurat bilan, zarurat bilan o'sha zarur bo'lganlarga ushlab turiladigan u ko'p tonna saqlanmaydi. U hali 200 minglik paytgacha. Asosiy bilsangiz, hozir bizni dehqonlarimiz o'sha 25 ming, 20 ming, 15 mingdan boshlab bozorga chiqarishni boshlashyapti. O'sha 25 ming, 7 ming, 6 minglik paytida kirgan uzumimiz 12-15 atrofiga chiqqanda, demak sotsak ham ancha daromad bo'ladi. Ha, ancha daromad bo'ladi. Endi Husanboy aka, saqlash sharoitini xudo xohlasa, mana shu uzumlarimiz uzilish arafasida ham bitta syomka qilamiz. Ya'ni qanaqangi holatlarda uzish kerak, qanaqangi qilib yashiklarga o'rnatish kerak, qanaqangi e'tibor bilan olib kirish kerak. Shular haqida ham bir to'liq video qilamiz. Endi hozir mana qog'ozlangan jarayonni ko'rib turibman aka. Ko'pchilik mana shu qog'ozlashni ham o'ziga yarasha foydasi borligini juda ko'p dehqonlar aytib o'tishdi. Shunaqa. Sizdan ham eshitsak, qog'ozni qanday foydasi bor? Endi hozir umidjon, bu qog'ozni foydasi birinchi o'rinda o'sha yomg'ir yog'adigan bo'lsa sifatiga ta'sir qiladi. O'sha sifatidan saqlaydi. Keyin misol chumchuq bo'ladigan bo'lsa chumchuqlardan ham saqlaydi bu. Asosan o'sha sifatli bo'lishi uchun o'sha havodan ana bo'lib turadi, o'sha yomg'irlardan saqlab turadi. Demak, tashqi ob-havodan saqlaydi. Tashqi ob-havodan saqlaydi.
Demek avvalgi videolarımızda Qobil akamızda F1 bog'lardan ham syomka qilganimizda bir tanishsiz Qobil akamdi. Ha. Hoji buvani o'g'illari, Sabir Hojibovni tabib Sodiq o'g'illari. Qobil jana o'g'illari. Mana shu uzumlarimizni tepa qismida, ya'ni barglarda yig'ilgan changlar yog'ingarchilik bo'ladigan bo'lsa, uzumni ustiga o'rnashmasligi uchun qog'oz va ronka qilinadi. Husanboy aka, endi saqlanadigan uzumlar qanchalik darajada suv ochib turiladi? Chunki suvda ham katta ahamiyati bor saqlanadigan uzumga. Ko'p berib yuboriladigan bo'lsa chirishga olib keladi, kam bo'lib qoladigan bo'lsa tarangligi so'lishga olib kelib qoladi. Shuning uchun qanday me'yorlarda suv beriladi ularga? Endi buni misol yoz kunlarida, hozir issiq kunlarida 15-20 kunda otsangiz bo'laveradi. Uzumni kapalashi, misolali uzumlar hali yaxshi novda rivojlanmagan uzumlar qancha otsangiz bo'laveradi. Lekin o'shalik yangi bog'lar bo'ladigan bo'lsa, misol hozir bizni bog'da ko'rib turibsiz. Bu eski bog'da tuplari ham ko'rinib turibdi, tuplari ham ko'rinib turibdi. Bu misol mana soyalar tushib turibdi. Agar rosa kapalab yangi bog' novdasi ana bo'lgan bo'ladigan bo'lsa, tepasi rosa berk bo'ladigan bo'lsa, uni kamroq sug'organ ma'qul. Endi dehqon o'sha qaysi sohada bo'ladigan bo'lsa, bog'bon o'zi o'sha uzum bilan tillashish kerak-da, uzum bilan gaplashish kerak. O'sha o'zini tajribasini, o'sha xonadonida uzumimi qanaqa ekini bo'ladigan bo'lsa, o'sha o'zi tajriba orttirib borish kerak. Tajriba orttirib borib, o'sha bu yil qilgan ishini bu yildan keyinga, o'tgan yili mana bu paytda sug'aruvdim. Bu yil ozgina kam sug'organ ekanman. Endi bu yil birikda ko'proq sug'orishim kerak tur. Ana shunaqa tajribalar qilib borish kerak. Misol bizni bog'imizdagi bilan boshqa joyda, misol 1,5-2 km joyda bog'imiz bor. Uni sug'orish jarayonlari boshqacha. Albatta, bizni aynan mana shu Oltiariq hududimizda, ya'ni tepa past degan joylar bo'ladi. Ya'ni qir tomondan boshlab ba'zi pastlarga qarab tushib boriladi. Ana shu qir oldi hududlari, misol uchun men aynan biz turgan joygacha bir 5 kun 6 kun vaqtliroq rang oladi, 5 kun 6 kun 10-15 kun vaqtli pishadi. Endi etlar tosh adirligligi uchun suv tez tortib yuboradi, kerak bo'lsa ular haftada sug'oradi. Endi biz bu yoq unaqa rosa haftada zakkashroq, o'sha zakli narigi bog'imiz bor, misol bu bog'imizda erta bahordan hozirgi paytgacha misol 5 marta sug'oradigan bo'lsak, u pastdagi bog'imizda 3 marta yoki 4 marta sug'orib pishirishimiz mumkin. Tushunarli, tushunarli. Husanboy aka, mana yana qog'ozlash jarayoniga qaytadigan bo'lsak, qog'ozlash jarayonini o'ziga yarasha har xil stilda, har xil yo'nalishlarda qog'ozlashadi. Siz mana ancha yillardan beri mana 5-chi avlodman deyapsiz, o'ziga yarasha ota-bobolardan, dadangizlardan, opoqlaringizdan qolgan tajribalar bor. Bobomizdan qolgan. Ana shu tajribalarni ham bir ko'rsatib o'tsak, aynan qog'ozlash jarayonini qanday to'g'ri bajarish kerak. Shuni to'g'rilab ko'rsatib. Husanboy aka, endi mana asbob uskunalar solingan sumka. Endi Umidjon, oldin bu sumkani oldinlari shunday qilinar edi, belimizga ip bog'lab ipni o'tkazib olardik. Bunda hozir bir xil qog'oz yurmaydi-da, katta kichikligiga qarab katta kichik 2 xil 3 xil qog'oz bo'lishi kerak. Oldin qornimizga ilib olib, bittasini olib orqasini olib yerlarga tushib ketardi. Endi oltarlar ischilda ischil. Mana hozir oddiy harajat setkani maytiga oddiy simdan o'tkazib turib egilib ketmaslik uchun mana mashinalarni og'zi yopilib qolmasligi uchun og'zi yopsinmaslik uchun mana shunaqa qilib moslaganmiz. Oddiy sim ilgir bu yog'ini qarang. Endi buni shunday qog'ozlarni solib olib bemalol hozir bu yerda 2 xil uzum bor. Keyin oldin bilsangiz Umidjon skripka o'ralardi uzumlarga. Keyin bu simni ham qarang, mana qaychini ham bunga ha deb anaqa qilmaysiz-da, qaychi ilib olasiz bu mana joyiga. Joy ham bordi, qarang. Keyin oldin skripkada ish qilardik. O'sha yoshligimizda maktabda o'qib yurgan paytlarimizda ham skripka qilinardi. Keyin dadam bir joyga borib shu apparatni oldin bunaqangi bo'lmasdi, kichkinasi bo'lgan. Bu qaysidir ishxonadagilarga qog'oz bosish uchun chiqargan. Keyin dadam shuni ko'rib turib, shuni bosib ko'rsa qana bo'larkin deganda. Endi bunga ancha yil bo'lyapti. Bunga endi biz maktabni 97-98'da bitirgan bo'lsak, endi 2000 yilda u yoqda-da. Ancha yil bo'lib ketdi. Shuni o'ylab, keyin qog'ozga shuni o'ylab topdi. Buni odamlar ko'rib turib, bu yil o'ragan qog'ozni bu yildan keyin ham ishlatsa bo'laveradi, yaxshi bo'ladigan bo'lsa. Bu qog'oz isrof bo'lar ekan,
bu bo'lmaydi deyishgan edi. Endi mana keyin o'shanda sinab ko'rib, o'shandan bu yog'i mana mashina apparatdan foydalanib ishlatamiz. Mana hozir uzumdi mijon hozir mana oddiy ishlatib tugatilgan maktab o'quvchilari uchun qilingan daftarlar. Eski o'sha nima deydi, daftarlar. Birinchi sinflar uchun ham kitob, ham daftar, uni ichiga chizib yozib shunaqa qilingan. Shuni ko'rganlarga aytib o'tishimiz kerak, sababi darslikni qilib yuboryapti degan savollar aniq bo'ladi. Shuning uchun aziz obunachilar, bular eski yozib tugatilgan kitobchalar. Kitobchalar. Xo'p, endi ana shu qayrilish jarayoni. Mana qayrilish jarayoni mana bu. Şimdi iki madde kayırladı bana. Değil bana staplerde. Bitti vurup koyuladı. Bitti vurup koyuladı. Bu oldu bana. Kımırlamaydı yani. Bu tepasiyem ziç yapıştı. Tepasiyem ziç ha. Şimdi bunu küpemez. Şimdi sal ziçrak olsa yakışı. Şimdi kegin ümitcan yana bitten arsa. Bu köpçiliği o şapayette kağız ısırap bulup getirdi. Dilgen de bana. Bunu yan kağız ısırap bu meslek için karayın. Bana adli kayçımız da bana. Karayın. Bana adli kayçı da bana. Steplerde aptaşıyız. Mana qog'oz yana güyildan keyin ishlataman deganlarga mana qog'oz holida hech qoradi. O'z holida hech qoradi. O'sha kuz uzum uzilyap turgan paytida o'sha chiroyli sog'larini olib tekis qilib taxlab qo'ysa yana bir yildan keyin ishlaveradi. Mana steplerni gapirib o'tmadik. Misol buni qayta joylash ish nimada bilsangiz, qog'ozni olish kerakmi, steplerni qanaqa qilish kerak deb bu ip yo'q bo'lganda misol ichiga sop qo'yib, o'rab yana olishingiz kerak-da, buni qarang, o'sha qulaylik uchun qo'lga shunday o'tkazib olasiz ip bilan. Sizga qulaylik, noqulay, shu kerakli paytda qo'lni nima qilib, mana shu holatda o'sha odamlarimiz ham o'rganib olsa, ish unumdorligi oshadi, tez nima bo'ladi. Tushunarli. Tez ish qilishga foydasi bor. Demak, Husanboy aka, sizga ham kattakon rahmat. Mana ancha bilimlarga, nimalarga sizni tajribalaringizga, chunki sizni tajribangiz deganimiz, siz o'sha ustozodalar oilasidan, o'sha ota-bobolaringiz, dadalaringiz ko'p mehnatlar, ko'p ilmlar mana shu uzum sohasiga qilgan insonlar. Aynan mana shu uzum saqlash bo'yicha. Sizdan mana keraklicha maslahatlar oldik. Xudo xolasa, bu uzumlarimizni o'sha uzilish jarayonidan ham obunachilarga ko'rsatamiz. Xudo xolasa. Imkon bo'lsa, saqlash xonalarigacha olib kelamiz. Xudo xolasa. Umidjon, avvalambor biz mana bog'imizga kelganingiz uchun rahmat. Odamlarimizga qancha shunchalik foydali ishlar qilyapsiz, ishlaringizga omad va zafarlar tilab qolaman. Doimo sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Ishlaringiz sizga ham, ishlaringizga omad. Rahmat, sog' bo'ling. Baraka bersin. Umringizga baraka bersin. Aziz obunachilar, mana ko'rib turganimizdek, faqat Husayni bog'lar. Chunki ko'p insonlar faqat F1, faqat rizamatmi? Yo'q, mana xudo xolasa, oddiy o'sha o'zimizni chapani Husayni uzum bog'laridan ham sizlarga ma'lumot qilishga harakat qildik. Albatta, videolardan yiroqlashmanglar, like tugmalarini bosib kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman.